Bolgariyada ishlashni xohlaysizmi? Specialist Group xususiy bandlik agentligi siz uchun ishonchli va rasmiy ish taklif qiladi. Hozirda avtomobil погрузчик operatorlari talab etilmoqda. Ish sharoiti qulay, kuniga 9 soat, haftasiga 6 kun ishlanadi. Har kuni maosh 40 yevrodan va tajribangizga qarab oylik maoshingiz oshib boradi. Yashash joyi, sug'urta va aviabiletlar ish beruvchi tomonidan to'lanadi. Kontrakt muddati 3 yil. Hujjatlarni rasmiylashtirishda to'liq yordam ko'rsatiladi. Talablar: yosh 25 yoshdan 55 yoshgacha. Tajriba kamida 1 yil bo'lishi kerak. Intizomli va ishga mas'uliyat bilan yondashadigan bo'lishi muhim. Agar siz ishonchli ish va yaxshi maosh qidirayotgan bo'lsangiz, bugundayoq ariza qoldiring va Bolgariyada ish boshlang. Bog'lanish uchun quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Specialist Group O'zbekistonda rasmiy ro'yxatdan o'tgan xususiy bandlik agentligi xalqimiz uchun yanada qulay va yaxshi sharoitlarga ega bo'lgan ish joylarini qidirishda davom etadi.